Vero Selling butun СНГ bo'yicha yirik loyihalarni ham yuqori darajada, tez va sifatli shift yechimlarda yagona kompaniya hisoblanadi. 2014-yildan beri ishonch va tajriba. 12 yillik faoliyatimiz davomida biz minglab loyihalarni mukammal darajada amalga oshirdik. Yuqori hajm, yuqori tezlik. Biz bir oy ichida 40 ming kvadrat metr hajmdagi obyektlarni ham o'z vaqtida va sifatni yo'qotmagan holda topshirib kelmoqdamiz. Innovatsiya va premium sifat, bardoshli va uzoq xizmat qiladigan materiallar, zamonaviy va eksklyuziv dizaynlar, har qanday interyer uchun ideal yechimlar. 100dan ortiq turdagi shift dizaynlari, oddiydan tortib murakkab loyihalargacha, barchasi bir joyda. Siz tasavvur qilasiz, biz hayotga tatbiq etamiz. 20 yillik kafolat, sifatimizga bo'lgan ishonchimiz, sizning xotirjamligingiz, professional jamoa. Har bir loyiha bu aniqlik, tezlik va mukammallik. Osiyo bo'yicha analogi bo'lmagan Vero kompaniyasi o'z sohasida keng miqyosda ishonch qozongan kuchli brend. Loyihangizni bugun biz bilan boshlang. Orzuyingizdagi interyerni biz sizga yaratib beramiz. Hoziroq biz bilan bog'laning. Vero Selling. Sifat foydadan ustun.